Assalomu alaykum. Kanalga xush kelibsiz. Bugungi videoda dunyodagi eng sirli hamda ko'plab javobsiz savollar ortiga yashiringan tashkilot Masonlar tashkiloti haqida so'z boradi. Masonlar tashkilotining dunyo bo'ylab 6 milliondan ziyod a'zolari mavjud. Tashkilot tashkil topganiga 5 asrdan ortiq vaqt bo'lganiga qaramasdan, tashkilot faoliyati hamon sirliligicha qolmoqda. Ushbu tashkilot haqida yagona jamoatga oshkor qilingan narsa tashkilot a'zolarining ro'yxati sanaladi. Vaholanki, dunyoning ko'zga ko'ringan eng mashhur shaxslari ham ushbu ro'yxatdan o'rin olgan. Video davomida ushbu tashkilotning eng mashhur 8 ta a'zolari ro'yxati bilan tanishasiz. Ularning barchasi maxfiy qasamyod qabul qilishgan. Benjamin Franklin o'z jamiyatini shakllantirgandan so'ng ushbu jamiyat a'zosiga aylangan. Benjamin Franklin o'zining Laser and Apron Club nomli jamiyatini shakllantirgandan bir necha yil o'tgandan so'ng Filadelfiyadagi Avliyo Jon lojasining a'zoligiga qabul qilingan. Uning ushbu tashkilotga a'zoligi va Pensilvaniyadagi Grand Masterlik faoliyati inqilobiy urush, AQShning asoschisi va ixtirochilik faoliyatiga xalaqit qilmagan. Rasmiy a'zolik 1730-yilda. George Washington AQSh hukumatini shakllantirishda masonlik udumlariga amal qilgan. AQShning birinchi prezidenti George Washington masonlar bilan kuchli aloqalar o'rnatgan. Qabul qilinganidan 1 yildan so'ng unga bosh mason, ya'ni master mason unvoni berilgan. 1793-yil 18-sentyabrda masonlar urf-odatiga asoslangan holda AQSh hukumatining poydevoriga asos solgan. Rasmiy a'zolik 1752-yil 4-noyabrda. Qandaydir yo'l bilan Mozart ham masonga aylangan va 600 ta musiqa asari yaratgan. Avstriyalik bassakor Masson farzandi bo'lgan Mozart o'zining ulkan karyerasi davomida ko'plab masoncha musiqa asarlarini yaratgan. U Avstriyadagi Xayriya lojasining a'zosi bo'lgan. Rasmiy a'zolik 14-dekabr 1784-yil. Simeon Bolivar 33 darajali Masson. Janubiy Amerika ozodlik kurashi va siyosiy yetakchisi bo'lgan Simeon Bolivar Ispaniya imperiyasi zulmiga qarshi kurashgan eng buyuk qahramonlardan biri sanaladi. Uning lojasi nafaqat uni, balki Janubiy Amerikaning boshqa asoschilarini ham o'zida birlashtirgan. 1824-yil aprelda unga 33 darajali inspektor general unvoni berilgan. Rasmiy a'zolik 1803-yilda. Mark Twain Avliyo Luis lojasi a'zosi bo'lgan. Adabiyot namoyandasi Mark Twain Avliyo Luisdagi Polar Star loja a'zosi bo'lgan va a'zoligidan bir necha oydan so'ng bosh mason unvonini olgan. Ma'lum vaqt a'zolik badalini to'lay olmaganligi sababli a'zolikdan chetlatib turilgan va vaqt o'tishi bilan a'zoligi qayta tiklangan. U tashkilotdan 1867-yilda iste'foga chiqqan va 1 yildan so'ng boshqa lojaga a'zolikka qabul qilingan. Rasmiy a'zolik 5 may 1861-yil. Winston Churchill masonlik tashkilotiga butun hayoti davomida yordam berib kelgan. Buyuk Britaniyaning 2 karra bosh vaziri va AQShning sharafli fuqarosi sanalgan Winston Churchill Angliyadagi 1591 raqamli mason lojasining a'zosi bo'lgan. Uning oila a'zolari va ko'plab do'stlari masonlar bo'lishgan. Shunga qaramay u shaxsan masonlar faoliyatida ko'p ham ishtirok etmagan. 1912-yili u a'zolikdan chiqqan va shunday bo'lsa-da qolgan umri davomida tashkilotga yordam berib kelgan. Rasmiy a'zolik 1901-yil 24-mart. Turkiyaning asoschisi Mustafa Kemal Atatürk'ning atrofi ham masonlar bilan qamrab olingan. Inqilobchi va Turkiyaning asoschisi hisoblangan Mustafa Kemal Atatürk ham o'zining butun faoliyati davomida masonlar bilan aloqada bo'lgan. Turkiya mustaqilligi uchun kurash vaqtida uning 7 ta harbiy qo'mondonidan 6 tasi mason bo'lishgan. Atatürk'ning o'zi Salonikidagi Vritas lojasining a'zosi bo'lgan. Rasmiy a'zolik 1907-yil. Franklin Delano Roosevelt masonlar tashkilotining sharafli a'zosi bo'lgan.
Roosevelt New York hokimi va AQShning 32-chi prezidenti bo'lgan. U AQShni Buyuk depressiya va 2-chi jahon urushi vaqtida boshqargan. Shu bilan birga u Dimali orderining sharafli Grand Master bo'lgan. Sharafli unvon berish marosimi Oq uyda bo'lib o'tgan. Roosevelt New Yorkdagi Golland lojasining a'zosi bo'lgan. Rasmiy a'zolik 11 oktyabr 1911 yil. Edgar Hoover hali 25 yoshga to'lmasdan bosh mason bo'lgan. Edgar Hoover federal qidiruv bo'limini tuzgan bo'lishi mumkin, lekin u ko'pgina yutuqlarga mason sifatida o'tkazgan umri davomida erishgan. U hali 25 yoshga to'lmasdan bosh mason unvoniga ega bo'lgan. 1955 yilda u 33-chi darajali inspektor general unvoniga sazovor bo'lgan. 1965 yilda Grand Cross sharafli unvoniga sazovor bo'lgan. Hatto masonlar ibodatxonasida unga bag'ishlab alohida xona tashkil etilgan. Rasmiy a'zolik 1920 yilda. Videomiz sizga yoqqan bo'lsa, videoga like bosishni hamda kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.